Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Kiberxavfsizlikda yangi qoida har qanday PDF, Word, rasm, har qanday hujjatni tekshirmasdan turib, endi ishonmaslikni men real ko'rsatib beraman. Mana kiberxavfsizlik qo'llanma turibdi. Word ko'rinishida Word fayl va mana bu hakkerning oynasi deb turaylik, hamma tushunishi uchun. Bu yerda hacker o'sha faylni tashlagandan keyin natijasi, ya'ni o'sha foydalanuvchini IP adresini olish uchun kutib turibdi. Va foydalanuvchiga bu qayerdan kelishi mumkin? Telegram. Asosan Telegramdan keladi. Fleshkadan ham o'tkazib berish mumkin, masalan, to'g'rimi? Bu ochadi, mana. Qarab turasiz. Ochadi. Mana, birdan nimaga o'tib ketdi? Brauzerga Word fayl, lekin IP adres tushdi. Ko'ryapsiz? Mana 1 sekunddan o'tgani yo'q. IP adreslar egallandi. Mana Word faylni bosish oqibatida uni endi qanday tekshiramiz degan narsa bo'ladi. Men ko'rsataman hozir. Demak, mana Word fayl turibdi, o'ng tugmani bosamiz. Показать дополнительные параметры. Windows 10 bo'lsa, свойства chiqadi mana o'yna birdan. Свойстваga bitta kiramiz. Mana ko'ryapsiz, bu nomi docx fayl, lekin yarlik URL ko'ryapsiz. Umuman boshqa narsa. Tip fayl URL deyapti. Mana shundan birinchi bilib olsangiz bo'ladi. Barchaga rahmat, salom.